Xo'p, bugungi obzorimizda gazelni yig'lashga majbur qilgan mashina Jackson Ray. Bu mashina haqida yetarlicha gapirganmiz. Hosilligi buni kichkina mini vlog qilib obzor qilib berishga harakat qilamiz. Qani bo'lmasa, ketdi. Odamlarga hozirgi kunda mashinalar nimasi muhim? Obligatsiyali komfort bo'lishi kerak. Shuning uchun straza ichki dizayndan boshlayveramiz. Mashinamiz 21 kishilik. Orqa qatorimizda 18 sedeni bor. Undan tashqari har bitta yo'lovchi uchun mana bunaqa konditsioner deflektorlari va har bitta sedenida mana bunaqa himoya kamarlari ham bor. Undan tashqari, xo'p, yana nima plusi bor? Bunda har bitta yo'lovchi uchun mana bunaqa USB portlari, USB portlar o'sha ayniqsa uzoq yo'llarga ketayotganda kerak bo'ladi, chunki telefonni zaryadkasi o'chib qolishi bor yoki boshqa narsalar uchun foydalansangiz ham bo'ladi. Xo'p, yana undan tashqari mana bunaqa narsasi ham bor ekan. Bu nimaligini bilsangiz kerak, o'sha avariya holatida oynani sindirish uchun. Voy. Qanaqa o'tirar ekan buni. Xullas, nimaligini bildinglar. Undan tashqari yana orqa qatorimizda mana bunaqa monitor bor. Bu monitorda bemalol kino ko'rib yoki boshqa narsa qilib ketsangiz ham bo'ladi. Yo'lovchilar umuman zerikib qolmaydi. Bismillah. Undan tashqari mashinamizda bunaqa elektronli parog ham bor. Elektronli parogi 120 kilogacha bo'lgan odamlarni bemalol ko'taradi. Hojona, hojotalar chiqayotganda qiynalib qolmasligi uchun mana bunaqa ushlaydigan narsalari ham bor. Mashinamizdan uzunligi kelsa, mashinamizdan uzunligi 6 metr, eniga bo'yiga taxminan 240. Xo'p, mashinamizdan yurak qismida nima bor? Mashinamizdan yurak qismiga kelsa, bu yerda ko'rishingiz mumkin, mana o'sha 2 litrli turbo motor. Undan tashqari 4-inchi pokalendagi metan ham tayyor qilib o'rnatib qo'yilgan, dokumentlari ham bor. ABS, YBD tormoz tizimi ham mavjud. Ya'ni bitta mashinaning plus tarafi bot polni shuma izolyatsiya qilingan. Mashinamiz bitta to'liq zapravka bilan bemalol 250 km masofani yurib beradi bu jonivor. Endi hozirlarga qisqacha salon qismini tanishtirib o'tamiz. Xo'p, mashinamizdan salon qismiga kelsak, voy voy, bu yerda hamma qulayliklar o'zi shoferlar uchun ekan. Birinchi o'chirda gidravlik rul, ruli ham multifunksional, bu yerda bemalol ashulani past baland qilib boshqasiga o'tkazsangiz ham bo'ladi. Qo'lingizni ham monitorga cho'zib o'tirishingiz shart emas. Undan tashqari bu yerda kurs kontroli ham bor ekan. Kurs kontrol nimaga kerak deyishingiz mumkin. Uzoq yo'llarga ketayotganda bu juda ham bir asqotadigan narsa. Chunki tezlikni regulirovka qilib ketadi. Xo'p, undan tashqari oldi va yon oynalarimiz bu yerda elektroprivodni ochilishlari va bakoy upravleniya ham bu yerda knopkada boshqariladi. Qo'lingizni bu yerdan chiqarib, mana bu to'g'rilashingiz shart emas. Xo'p, yana nima qulayligi bor? Menga yana bitta yoqqan narsasi mana bu kaliti. O'zi bilan chiqargan, u ana mejikar, pejikar qilib o'tirishingiz shart emas. Bundan tashqari yana ikkita bo'ladi. Damaz boshqa mashinalarga o'xshab, oddiy kalit bilan bitta hamna qo'shib berishmaydi. Xo'p, yana nima qulaylik? Konditsioner, sal pastroqda konditsioner boshqariladigan knopkalari, bu yerdan bemalol oldi, orqa deflektorlarni boshqarsangiz bo'ladi. Monitor ham Android, Androidda bemalol video, ashula, radio eshitib ketsangiz ham bo'ladi. Uzoq yo'lga ketayotganda umuman zerikmaysizlar xullas. Bu zadni vid kamera. Zadni vid kamera orqada bitta emas, ikkita. Orqada nima bo'yapti, nima qo'yapti, hammasini ko'rib ketsangiz bo'ladi. Shoferlarimiz uchun yana bitta qulaylik podlokotnik. Podlokotnik ham yumshoq, imama sedenalar ham yumshoq qilib ishlangan. Mashinamizda keyin mana bunaqa qorong'udan qo'rqadigan shoferlar uchun chiroy ham o'rnatilgan. Tepasida mashinaning gradusini, ko'chada necha gradus bo'yotganini ko'rsatib turadi va soatni ham o'tib ko'rsatadi. Yana mana bu yerda sekretni joylari bor. Bu yerga bemalol dokumentlarni yoki boshqa narsalarni savutsangiz ham bo'ladi. Korobkasi ham 6 ta pog'onali, zadniga savotganda xuddi jentranikiga o'xshab mana bu joyga ko'tarib solinadi. I zadni g'urishingiz bilan sraza bu yerda Android monitorimizda zadni vid kamera ishlaydi. Agar sizlarga ham eshitilayotgan bo'lsa, o'sha parktroniklar ham ishlayapti chiyillar. Xo'p, monitorga keladigan bo'lsak, monitor ham xuddi bir boqmali Tesla'nikiga o'xshaydi. Bu yo Android bo'lgan uchun bemalol Bluetooth ulaysizlarmi, YouTube ko'rasizlarmi, navigatsiyasi ham bor, navigator yoqib bir xohlagan joyingizga borsangiz ham bo'ladi. Mashinamizning tablo qismiga kelsak, tablo qismi ham bir akkuratni qilib ishlangan, ko'zga yoqadigan qilib bitta qaraganda o'rtasida ham monitori bor. Bu monitorda mashinani yurgan kilometri, benzin sarfi, qancha benzin qolganligini ko'rsatib turadi. Xo'p, mashinamizda 4 ta monitor bor. Birinchisi mana shu, ikkinchisi mana bu media monitor bo'lsa, uchinchisi bu bakovoy deydimi, nima deydi buni? Xullas, mashinada 4-inchisi mana ham ko'rib turganingizdek, 40 tali televizor.
Mana lobovoyda ekranimizda bemalol rasm uchishlari ham bo'ladi, selfie uchishlari ham bo'ladi. Mashinamizning obshivka qismiga kelsak, obshivka qismi to'liq plastmassa bilan qoplangan. Bu yerda ko'rganingizdek, podstakan, chiqki, dokument yoki boshqa narsalar uchun joy ham ajratilgan. Oynani mana qilib ochib kelmaydigan akalarimiz uchun mana bunaqa oyna ochaganlar ham elektroprivodni qilib ishlangan. Kolonka akustik sistemaga kelgan bo'lsa, o'ziniki, zavodskoy. Yomon emas, biz tekshirib ko'rdik. Bemalol vang'ir-vung'ir qilib ketsanglar ham bo'ladi. Yana bu yerda ko'rib turgan plyusinglar mana bu Jack kompaniyasining o'ziga tegishli bo'lgan nima desa bo'ladi, Euro Elite pardalari. Bu pardalar bunaqa issiq kunda qorayib ketmasligi uchun yordam beradi. Undan tashqari mana bu aytganimizdek 42 tali deydimi, 24 tali deydimi buni monitorimizni bemalol bu yerda kino ko'rsanglar ham bo'ladi. Tepadagi knopkalardan boshqarsanglar ham bo'ladi. Ja yoqmaysa, yoqmasa qo'yilayotgan kino, pinolar bunaqa qilib buni yuzini teskari qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Hozirlar bilan mana mashinani test drive qilamiz. Xo'p, korobkaga tushishiga keladigan bo'lsak, juda yumshoq bir 2-3 ta nozik harakat bilan bemalol tushirib tashlasanglar bo'ladi. Ana bismillah, ketdi. Mashinamizni mana tepalikdan olib tushamiz hozir. Tepalikdan tushishiga keladigan bo'lsak, bemalol yurishlari juda yumshoq, chunki balonlari shiroki, shirokiligini hisobiga mashina tepaligi ham, pastligi ham yurishga unaq qiynalmaydi, chuqurlarga tushgani pachti bilinmaydi. Bundan tashqari ruli, ruli ham gidravlika bo'lganini hisobiga agar gazi tezlikni oshirsanglar, ruli avtomatik o'zi qotadi. Chunki bu ham bitta xavfsizlik. Ruli gidravlika bo'lganini hisobiga buni yana o'sha aytganimizdek bitta barmoq bilan bemalol boshqarsanglar bo'ladi, mana ko'rishingiz mumkin. Mashinamizni zadniga tiqib ko'ramiz hozir. Zadniga tiqib otganda ham shu boyotganimizdek Gentra Lacetti'larniki o'xshab, mana bu yerda nima knopka deydimi, nima deydi, o'sha yordamida tiqiladi zadniga ham. Zadniga tiqishingiz bilan o'zi avtomatik, mana ko'rishingiz mumkin. Zadniga kamera o'zi avtomatik yonadi. Xo'p, zadniga yurishi. Zadniga yurishi ham yomon emas. Bemalol. E shunaqa. Eng boyotganimizdek mana bu cruise control nimaga ishlaydi deyishingiz mumkin. Boyotganimizda bu ham shu yo'lda ketayotganingizda tezlikni oshirganingizda bu yerda ograничение qo'yib qo'yadi. O'sha tezlikdan oshmay qoldi yurasizlar. Uzoq yo'lda ketayotganda bemalol mana bitta oyona dam oltirib ketsanglar ham bo'ladi. Cruise control haqidagi videoyimizni tez kunlarda xudo xolasa cruise control haqida to'liq informatsiya qilib alohida video qilib chiqaramiz. O'shanda agar bilmagan ma'lumotingiz bo'lsa, bemalol bilib olsanglar bo'ladi. Bu mashinamizni Jack Sanrey mashinamiz 21 kishilik. Bundan tashqari bizda Jack firmasiga tegishli bo'lgan M3, M4 modellari bor. Ular 9 va 11 kishilik. Ularning narxiga keladigan bo'lsak, 9 kishilik M3 plus modelimizning narxi 19 ming, M4 modelimizning narxi 22 ming dollar tashkil qiladi. Bu mashinamizning narxi boyotganimizdek 32 ming, benzinligining narxi bo'lsa 30 ming dollar. Ana endi o'zingizlar tele hurmatli obunachilar, rostdan 32 ming dollarga arziydimi bu mashina yoki yo'qmi? Buni kommentariyada yozib qoldiringlar. Hammalarni China Motors ofislarida kutib qolamiz. Murojaat uchun mana shu pastilarda yozilgan nomerlarga bemalol telefon qilib, operatorlarimiz bilan bog'lanib, o'zingizlarga kerakli bo'lgan savollarga javob olsanglar bo'ladi. Hammalarni ofisimizda kutib qolamiz. Xarid qilishga shoshilib qolinglar.